qimmat tushadi bo'ldi. Akfa qimmatroq, to'g'rimi? Qimmat. Lekin bu uzoqchi deydi-da, to'g'rimi? Ha, lekin o'sha taraflarni yaxshi tarafi. Endi o'yin turgan bu narsani ko'ringki, o'yin turgan yog'och ko'ringki, farqini. Yog'och deb abi, kraska qilish kerak edi har 3 yilda. Mana bunday stanoklarda kesiladi, o'zi profil. Mana. Mana shunday uzun holatda bo'ladi profil. Bu tayyor profil olib kelishanda, profilda razmer akfalarda bo'ladi, shunga qarab keyin kesishadi buni. Stanokda kesishib, bukishadi, arada. Shuna qilib, mana holatga olib kelsa bo'ladi. Mana shunday yasalandi. Bu yerda mayda-chuyda atxotlari. Bu yerda yana bitta stanok. Hozir mana endi mana zakazga ishlangan ishi. Aka, bu akfa hozir masalan metr kvadrat qancha bo'ladi yoki kiloga yuradimi bu? Masalan kimdirlar aytadi, kiloga ish qilamiz degan gaplar ham eshitganmiz-ku, endi yolg'on bo'lmasa. Biz endi kiloga emas, biz asosan hisoblab chiqarib beramiz-da. Metr kvadratga? Ha, qancha profil ketadi, qancha oyna ketadi? Ya'ni haligi qovurg'asi ko'proq tushsa, qovurg'asi ko'proq tushsa, endi u misol joyiga qarabdi, endi joy qanaqangi ketishiga bog'liq. Agar misol maydaroq terilsa, mana misol mana shu ham deraza, mana shu mana shu hisobda ketganda profil oyna juda ham katta tushadi. Ha, oyna katta tushishiga hisobiga ham, demak, hali butun list oynasi qanchalik katta bo'lsa, shuncha qimmatroq bo'ladi. Ha, shuncha qimmatroq bo'ladi. Ha, bu manuncha, mana deraza masalan, oddiy mana shu deraza, bu standart derazamiz-a? Ha. Mana shu. Endi asosan standart deraza deb mashina aytsa kerak. Hop, shu standart deraza masalan nechi pul? Nechi pulga masalan tayyor bitayotgan joy? Standart derazalar endi to'lovmi? Rangiga qarab, rangi oq edi 750. Ha, oqi arzonroq yuradi. Ha, mana bo'lsa koreshnoviysi. Qimmatroq. Bu qancha tushyapti hozir? Hozir ranglisi 850. 850 ming, oqi 750 ming standart bo'lish. Oyna zamon ham. Borib o'rnatib ham berasizlar. Og'och derazalar o'rnatib bermaydi. Sizlar borib o'rnatib ham berasizlar. O'rnatib beramiz. Eshigichi masalan standart mana shu 120 bo'ladimi eshik? 220 bo'ladi. Bu yo'q, bo'yiga. Yeniga 60. Yeniga 90. Ha, 90. 220 ga 90 o'sha standart eshik nechi pul akfa? 900 ming bo'ladi. 900 ming eshigi. Yarmi oyna, yarmi tagi profil bo'ladi. To'silgan joylar profil. Ha, mana shunaqa bo'ladi. Mana shu butka masalan qanchaga tushdi? Tayyor holatda bo'lsa 3 million 200 mingga to'g'ri keladi. 3 million 200 mingga mana shu tayyor holat, o'sha tomidan bekitib zamok oynasigacha hamma yo'chi. Tagi mana shu yerda profil bo'ladimi aka, mana bu joyda? Bayt profil, tepasi oyna bo'ladi xolos. Hop, narga ana ikkita turganlarchi aka, o'shalar qancha? Yo'q, romga qilingan nechi pul endi o'shalar? Mana shu obshi hamma narsa 3ta nimasi, 2ta nimasi bor, 2ta eshigi bilan 3ta derazasi bilan 6.5 million. 6.5 million. Ha, bo'ldi. Bu yerda 3ta derazasidan katta ekanda o'shanga. Qattiq hisoblay. Lekin bu akfani yaxshi tarafi uylarga borib o'rnatib berishadi. Boya aytib o'tdik, zamok, hamma yo'q oynaklarni qo'yib, tekis qilib o'rnatib, tayyor qilib ketishadi. O'sha taraflari ham bor. Ustaga mana ular hozir razmerga yasagansa zakazga bular. Ha, bular masalan hozir qancha mashmanu? 2 metrli ekan adashmasam. 160 ming kvadrat. Ha, bularni kvadrati 160 mingdan. Ha, eshiklarichi masalan, mana shu orqasida kattaroq eshik, 1 metrli eshik yanigacha. 190 ming. 190. Eshiklarni kvadrati 190. Ha, narga mana eshikda 240 mingli derazani 240 ming, narga eshikni qancha dedingiz? Bu og'dagi eshik. Ha, zamok shunday qo'yib yetdingiz 250 ming. Kraska tashqari undan. Mana shunday turishi zamoki bilan 350 ming. Metr kvadratiga qarab chiqamiz. Bu yog'ochlar qanaqa yog'och endi mana? Terakmasa bular? Masalan, materiallari terakmasa, shu ishlatayotganlar nima yo'q? Qarag'aymi nima? Ishlaydi-ku. Yo'q.
ishlaydi. Mana qarag'ay yog'ochmi, nima qanaqa yog'och deb so'ra. Mana shunaqa qarag'aylardan tayyorlaysizlar, ha? Shunaqa materialni bilmoqchi. Qarag'ay yog'ochdan tayyorlanadi. Akfadan nimasi bilan yaxshi? Nima deysiz? Yog'ochlar. Havo o'tadi, o'shasi bilan. Hozir bahas uchun. Ha? Yo'q, birovlar hozir boqmayman. Endi hozir mana video ko'rsatganimki, aka, Akfa yaxshimi, bu yaxshimi? O'sha narsani chiqaramanda men. Yerishman, bunda kesaksiz, mana tishlash kerak. Mana bunday chiroyli so'rilar yasab qo'yishdi. Bahosi 2 million so'm edi. $1,100,000 ekan bunisi. Bunisi 2 million so'm. Kichkina so'rilar ekan. Eng chiroylisi mana bu ekan. 2 million so'mga.